Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan yurak fiziologiyasining ikkinchi darsi, ya'ni stroke volum, zarb hajm, cardiac output, minutlik zarb hajmi, qon oqimi tezligi, puls bosimi va o'rtacha arterial bosim haqida gaplashamiz. Sizlar bilan Kardiomind kanal asoschisi Choriy va Dilnoza. Demak, boshladik. Bizda cardiac output, ya'ni minutlik zarb hajm va stroke volum, zarb hajm degan tushunchalar bor. Bu degani zarb hajm o'zi nima degani? Stroke volum. Zarb hajm degani yurak bir marta qisqarganda qancha qonni aortaga chiqarib beryapti, o'sha zarb hajm. Minutlik zarb hajm esa 1 minutdagi yurakdan chiqadigan qonni hajmi. Bizda 1 minutdagi, demak, yurakdan chiquvchi qon hajmini hisoblashimiz uchun stroke volumda zarb hajmni ko'paytiramiz heart rate, ya'ni 1 minutdagi qisqarishlar soniga. Shunda cardiac output, ya'ni yurakni minutlik zarb hajmi kelib chiqadi. Demak, cardiac output bizda doim qon oqimiga teng bo'ladi. Bu nima degani? Bu degani, misol uchun cardiac output olaylik 5 litr, ya'ni bu degani yurak 1 minutda 5 litr qonni, demak, qon tomiga chiqaryapti degani. Qon oqimi ham bizda 5 litrga teng bo'ladi. Ya'ni istalgan qon tomirini ko'ndalang kesmasda 1 minutda 5 litr qon oqyapti degani. Bizda stroke volum bu zarb hajmi, demak, ya'ni yurak bir marta qisqarganda qancha qonni chiqarib berishi qanday topiladi? Bu yerda formula bor. Demak, zarb hajmi end diastolik hajmda, ya'ni oxirgi diastolik hajmdan oxirgi sistolik hajmni ayirsak, zarb hajmi kelib chiqadi. Bu degani, misol uchun chap qorinchada chap bo'lmacha qisqardi, 90 milli qonni chap qorinchaga olib keldi. Misol uchun quydim. Chap qorinchada o'zi 10 milli qon bor edi, misol uchun 100 milli qon bo'ldi. End diastolik volum 100 milli bo'ldi. Misol uchun oxirgi diastolik hajm, demak, bizda 100 milli. Endi bizda oxirgi diastolik hajm 100 milli bo'lgandan keyin shundan ayiramiz oxirgi sistolik hajmni, ya'ni chap qorincha qisqargandan keyin chap qorinchada qanchadir qon qoladi, o'sha qonni ayirsak, misol uchun 30 milli qon qoldi deydigan bo'lsak, ayirib tashsak, bizda demak 70 milli chiqadi. Ya'ni 70 milli bu bizda stroke volum, ya'ni zarb hajmi. Endi bizda shu orqali fraksiyani topsak bo'ladi. Ya'ni 100 milli, misol uchun bizda 100% bo'ladigan bo'lsa, bizda qancha qon chiqqan? Stroke volum qancha? Ya'ni zarb hajmi 70 milli. 70 millimiz qancha desak, bizda demak 70% chiqadi. Ya'ni otish fraksiyasi 70% ga teng ekan. Bu degani yurakning o'z otish fraksiyasi 55 dan yuqori bo'lishi kerak. 55 dan past bo'lsa, bizda yurak yetishmovchilik patologiya xavfi yuqori bo'ladi. Demak, otish fraksiyasini zarb hajmini oxirgi diastolik hajmga bo'lish orqali zarb hajmini keltirib chiqarsak bo'ladi. Ya'ni yurak 70%, demak, o'sha fraksiyasi 70% ga teng. Ya'ni oxirgi diastolik hajmda 70% ni bizda demak chiqarib beryapti degan ma'nodagi, demak, tushuntirish ekan bu. Endi normal cardiac pressure, ya'ni normada yurakdagi bosimlar haqida gaplashamiz, ya'ni kamera va qon tomiridagi bosim haqida. Superior vena cava, yuqori kovak vena, inferior vena cava, past kovak vena orqali qon chap bo'lmaga kelib, o'ng bo'lmaga kelib quyildi. O'ng bo'lmada ko'rib turibsizlar, diastolik bosim 5 dan past. Va o'sha demak o'ng bo'lmadan o'ng qorinchaga qon quyiladi va bu yerda bosim 25 ga 5, ya'ni diastolik bosim bir xil, lekin sistoliga demak qorinchada baland 25. 25 bosim ostida o'pka arteriyasiga qonni haydaydi. O'pka arteriyasi bosim 25 ga 10 ekan. 25 ga 10. Demak, o'pka arteriyasidan o'pkaga boradi, qon gazli almashinuv bo'ladi va u yerdan kislorod kislorodga to'yingan qon o'tib karbonatangid chiqarib yuborilgandan keyin o'pka kapillyarlar orqali o'pka venaga qon o'tadi va o'pka venadan chap bo'lmaga kelib quyiladi. Bizda chap bo'lmani bosimini aniqlash ilojsiz. Shuning uchun biz o'pka kapillyarlariga maxsus kateter, ya'ni Schwann-Ganz kateterini kiritish orqali pulmonary capillary wedge pressure'ni aniqlaymiz. Normada 4 dan 12 gacha ekan bosimi. Va o'pka kapillyarlaridagi bosim odatda bizda chap bo'lmadan bosimiga teng bo'ladi. Sababi o'pka kapillyarlaridan o'pka venaga, o'pka venalardan chap bo'lmaga quyiladi-ku.
chap bo'lmada demak bosim nisbatan o'shanga teng bo'ladi. Shuning uchun chap bo'lmachani bosim to'g'ri aniqlay olmaganimiz uchun o'pka kapillyarlariga maxsus kateter kiritish orqali aniqlaymiz. Demak, bu usul bizda chap bo'lmani bosimini aniqlashda yordam beradi. Demak, chap bo'lmadan chap qorinchaga qo'yilib 130 ga 10, bosim o'zi oshyapti. 130 dan 10 ga aortaga chiqariladi, 130 ga 90. Demak, eng bosim baland bo'lgan qon tomir aorta, eng bosim baland bo'lgan kamerasi 130 ga 10, bu chap qorincha hisoblanadi. Bundan tashqari qon oqish tezligi, demak qon oqimi va tomirning ko'ndalang kesimiga bog'liq. Bu nima degani? Bu degani, qon oqimi qanchalik ko'p bo'lsa, tezlik shunchalik baland bo'ladi degani. Ko'ndalang kesim qanchalik ko'p bo'lsa, tezlik shunchalik past bo'ladi degani. Ya'ni aytaylik, ko'ndalang kesim past bo'lsa, o'sha 5 litr qon kichkina joydan shuncha vaqtda o'tyapti degani. Bu degani tez degani qon oqimi. Agar ko'ndalang kesim qanchalik katta bo'lsa, o'sha 5 litr qon shuncha katta joydan atigi shuncha, demak, shuncha katta joydan atigi shuncha qon o'tyapti degani bu degani. Demak, ko'ndalang kesim qanchalik past bo'lsa, tezlik shunchalik baland bo'ladi. Ko'ndalang kesim qanchalik yuqori bo'lsa, tezlik shunchalik past bo'ladi. Demak, misol uchun aortada bosim baland, kapillyarda bosim past. Bunga sabab aortaning ko'ndalang kesimi umumiy kapillyarlarning ko'ndalang kesimidan bir necha barobar kam. Misol uchun olaylik, mana aortaning ko'ndalang kesimi. Mana bu kapillyarlarning ko'ndalang kesimi. Bir necha barobar yuqori. Demak, bu yerda ko'ndalang kesim uzun, demak bosim past va tezlik ham past kapillyarlarda. Aortada esa ko'ndalang kesim, demak, ko'ndalang kesimi kam, tezlik ham baland va bosim ham baland degani. Kapillyarlarda bizda aortada tezlik baland, kapillyarlarda tezlik past. Kapillyarlarda bizda tezlik past ham bo'lishi kerak, sababi bular to'qimalarga, ichki organlarga borib, ularda demak to'qimalarni oziq moddalar bilan va kislorod bilan ta'minlaydi va bu vaqtda moddalanishni tez bo'lsa, moddalanishni tez bo'lsa, effekti pastroq bo'ladi. Moddalanishni o'sha yerda qon oqimi sekin bo'lgan hisobiga moddalanishni juda ham yaxshi bo'ladi kapillyar qon tomirlar hisobiga. Demak, qon oqim agar baland bo'ladigan bo'lsa, tezligi ham baland bo'lar ekan. Endi rezistentlik, ya'ni tomir qarshiligi haqida gaplashamiz. Rezistentlik bu tomir qarshiligi, qonning qovushqoqligi, demak, qancha baland bo'lsa, rezistentlik shunchalik baland bo'ladi. Demak, qon tomir qanchalik uzun bo'lsa, qarshilik shuncha baland bo'ladi. Tomir qancha kalta bo'lsa, qarshilik shunchalik kam bo'ladi. Misol uchun mana rasmni bitirib ketaylik. Viscosity degani qovushqoqlik. Qovushqoqlikda demak rezistentlik tomir qarshiligiga ta'siri. Bizda o'zi qon qovushqoqligini qon tarkibidagi demak oqsil va hujayralar, maxsus hujayralar belgilaydi. Qon qovushqoqligini bu rasmga e'tibor qilsak, hujayralar nisbatan kamroq. Ya'ni qovushqoqlik kam. Qovushqoqlik kam bo'lgandan keyin tomirning qarshiligi ham kam bo'ladi. Bu yerda e'tibor qilsangiz, demak qon qovushqoqligi nisbatan yuqori. Qon qovushqoqligi yuqori bo'lgandan keyin qarshilik ham yuqori bo'ladi. Bu qovushqoqlikda demak rezistentlikka, tomir qarshiligiga ta'siri. Endi tomirning uzunligi va silangiz, ya'ni tomir uzunligi ham ta'sir qiladi. Agar tomir qanchalik kalta bo'lsa, ya'ni blood flow, qon oqimi qanchalik kam bo'lsa, qon oqimi tez bo'ladi. Tomir kalta bo'lsa, qon oqim tez bo'ladi. Qon oqim tez bo'ladi. Tomir kalta bo'lsa, qon oqim tez, qarshilik esa kam bo'ladi. Tomir kalta bo'lsa, tomir uzun bo'lsa, blood flow, ya'ni qon oqimi sekin bo'ladi va qarshilik yuqori bo'ladi. Qon oqimi sekin bo'ladi, lekin qarshilik yuqori bo'ladi tomirda. Uchinchisi vessel radius, ya'ni qon tomir diametri. Agar qon tomir diametri va rasmni ko'rib tursa, qanchalik katta bo'lsa, rezistentlik, ya'ni qarshilik, tomir qarshiligi shunchalik kam bo'ladi. Agar tomir diametri, ya'ni ko'ndalang kesimda diametr maydoni qanchalik kam bo'lsa, mana ko'rib turibsizlar, qanchalik kam. Misol uchun olaylik, ateroskleroz, misol uchun tomir devorini yog' bosgan bo'lsa, diametri kamayib ketgan, shu hisobga rezistentlik ham demak oshadi. Ya'ni tomirning qarshiligi yuqori bo'ladi. Sababi misol uchun tomir devorini yog' bosgan bo'lsa, diametr, ya'ni maydoni
kamaygan, shu hisobga qarshilik ko'p bo'ladi. Va tomirda ulanishi ham demak rezistentlikka ta'sir qiladi. Tomir ikki xil ulanishi mumkin, ketma-ket ulanishi mumkin. Mana bu yerda ketma-ket ulangan arteriya, arterioles capillar, ven, venula, vena bu. Bu yerda esa parallelni ulangan. Katta arteriya, kichkina arteriya, arteriola bu. Bizda agar tomir ketma-ket ulanadigan bo'lsa, qovushqoqlik baland bo'ladi va rezistentlik ham bizda demak baland bo'ladi. Rezistentlik baland bo'ladi. Ya'ni tomirda qarshiligi baland bo'ladi bizda. Agar tomir ketma-ket ulansa, sababi biz boya mana bu yerda gaplashdik, qancha tomir uzun bo'lsa, shuncha rezistentlik baland bo'ladi dedik. Qon oqimi shunchalik sekin bo'ladi bu yerda. Bu yerda esa parallelni ulangan hisobga qon oqimi shunchalik tez bo'ladi-da, demak qarshilik, rezistentlik past bo'ladi. Bu yerda parallelni ulansa, bizda ko'proq parallelni ulangani foydaliroq. Endi qon oqimi ikki xil bo'ladi bizda. Laminar oqim bor va turbulent oqim bor. Laminar oqim bu qonni bir tekis oqishi, hech qanaqa shovqin hosil bo'lmaydi. Bu normada. Turbulent oqim esa bizda shovqin hosil bo'ladi, ya'ni bu asosan patologiyalarda yuzaga keladi. Misol uchun spazm hisobiga yoki ateroskleroz bilashka hisobiga bizda yoki stenoz hisobiga, misol uchun mitralniy stenoz, arterial stenoz hisobiga yo'l torayib qoladi va bu yerda qon qiynalib o'tish hisobiga tomir devoriga urilib ovoz chiqarib, shovqin hosil qilib, demak oqim bo'ladi va bir tekis oqim bo'lmaydi, noodatiy oqim bo'ladi. Asosan patologiyalarda demak yuzaga keladi bu holat. Turbulent oqim misol uchun olaylik, turbulent oqimda tezlik yuqori bo'ladi. Tezlik yuqori bo'ladi va qovushqoqlik esa past bo'ladi bizda. Misol uchun ateroskleroz, mitralniy stenoz, arterial stenozlarda demak qovushqoqlik past bo'ladi, ularda turbulent oqim bo'ladi. Anemiyasi bor bemorda aortada sistolik shovqin eshitiladi. Bu yerda turbulent oqim bo'ladi. Sababi qon tarkibida gemoglobin kam. Bu esa qovushqoqlikni kamaytiradi va turbulent oqimga sabab bo'ladi. Demak, qon tomir diametri ham agar qanchalik tor bo'lsa, o'sha yerda turbulent oqim bo'ladi. Ya'ni mana bu yerda tomirning diametri kam va bu yerda qon qiynalib o'tadi, turbulent oqim bo'ladi. Rezistentlik bu yerda baland bo'ladi. Demak, qon oqim tezligi qancha yuqori bo'lsa, mana bu yerda tezlik haqida gaplashdik biz. Mana blood flow qancha yuqori bo'lsa, demak qon oqim tezligi qancha yuqori bo'lsa, demak bizda turbulent oqim bo'ladi va shuning hisobiga ham demak tomir turbulent oqim bo'lib, bizda shovqin hosil bo'lish ehtimoli yuqori bo'ladi. Bundan tashqari yana immunotrombositopeniyada, ya'ni trombositlar autoimmun parchalanib ketaveradi va shuning hisobiga ham turbulent oqim bo'ladi. Sababi trombositlar kam, qovushqoqlik kamayadi va turbulent oqim shovqin paydo bo'lishiga sabab bo'ladi. Demak, qovushqoqlik kamaysa, bizda turbulent oqim hosil bo'lar ekan. Yoki jigar ishlamasa, globulin kamayadi va qovushqoqlik kamayadi. Bu ham turbulent oqimga sabab bo'ladi. Polisistemiya, giperproteinuriyada esa protein oqsili ko'p bo'ladi, qovushqoqlik oshiradi. Polisistemiyada ham demak qon shakli elementlar qonda ko'payib ketish hisobiga qovushqoqlikni oshiradi va tomirda qarshiligi ham buni hisobiga oshadi. Demak, bizda qon oqish tezligi qon tomirda diametriga bog'liq ekan, tezligiga bog'liq, blood flowga, qon oqim tezligiga va qovushqoqlikka bog'liq ekan, turbulent va laminar oqim bo'lishi. Demak, endi qon tomirlari sig'imi compliance haqida gaplashamiz. Bizda tomir elastligi qancha yuqori bo'lsa, sig'im shuncha past bo'ladi. Bu degani nima degani? Misol uchun arterial tomirlar xohlaganicha kengayib, xohlaganicha o'z holiga qayta olmaydi. Sababi ularda tomirda elastik yuqori. Ularda xohlaganicha kengayishiga elastiklik xalaqit beradi, ya'ni elastiklik o'sha imkoniyatni bermaydi. Elastik yuqori bo'lgani uchun ham arterial tomirlar xohlaganicha kengaya olmaydi. Lekin vena tomirlarda, venoz tomirlarda demak tomir elastikligi ancha past bo'lganligi uchun sig'im shuncha yuqori. Ular xohlaganicha kengaya oladi va sig'imi ham shunga qarab yuqori bo'ladi. Demak, arterial qonda bosim baland, sig'im kam. Boya gaplashdik. Sababi elastik tollari bor, bosim baland bo'ladi, qon oqimi tez bo'ladi, lekin sig'imi kam. Venöz qonda bosim past bo'ladi, sababi ko'ndalang kesimi demak yuqori, arterial qonga nisbatan bir necha baravar yuqori bo'lganligi uchun ham bosimi past, tezligi kam, lekin sig'imi katta. Elastik demak, elastligi kam bo'lgan hisobiga sig'imi katta. Qa'rlarda sistolik baland, diastolik past bo'ladi. Bu nima degani?
Qari odamlarda vaqt o'tgan sari, demak, arteriyalarda elastik tollar kamayib, o'rnini kollagen tollar egallagan hisobiga tomir qattiqlashish yuzaga keladi. Natijada avval arterial tomirlar sal bo'lsa ham kengaya oladi, ana endi kengaya olmay qoladi. Natijada sistolik bosim oshib ketadi. Sistolik bosim oshadi va diastolik kamayadi. Sistolik bosim degani, misol uchun 120 ga 80 norma bo'ladigan bo'lsa, bu 120 ni chap qorincha qisqarganda, chap qorinchadan aortaga chiqariladigan qon, demak, aorta qon tomiriga chiqqan vaqtda 120 bosim beradi. Va qanchadir qon, demak, chap qorinchaga qaytadi va qanchadir qon aortaga qoladi va qon tomir ichida qolgan qon 80, demak, bu diastolik bosimni bizga beradi. Mana shu diastolik bosim qarilarda past bo'ladi, deyapti, sistolik bosim baland bo'ladi. Bu degani, misol uchun 140 ga misol uchun 140 bosim bilan chiqadi, lekin 140 bosim bilan chiqqan bilan, misol uchun aytaylik, chiqqan qonda 20si yo 30i qaytib chap qorinchaga qaytib ketgan hisobiga oladigan bo'lsak, misol uchun 60, misol uchun diastolik bosim 60 bo'lib qoldi. Bu yerda demak puls bosim bizda 80 bo'ladi, ya'ni puls bosim oshyapti. Bu yerda puls bosim 40 edi, normada 40 dan 60 gacha bo'ladi. Qarilarda puls bosim oshadi, sababi bizda diastolik bosim, sistolik bosim oshib, diastolik bosim kamayish hisobiga bo'lyapti. Sistolik bosimni diastolik bosimdan ayirsak, demak, puls bosim kelib chiqadi. Mana 120 dan 80 ayirib 40, puls bosim 40 dan 60 gacha bo'lishi norma ekan. Diastolik bosimga, demak, puls bosimni 3 dan 1 ni qo'shsa, o'rtacha arterial bosim kelib chiqar ekan. Demak, zarb hajm stroke volume agar oshsa, sistolik bosim oshadi. Avtomatik ravishda, sababi bizda sistolik bosimda yurakdan chiquvchi chap qorincha qisqargan vaqtida aortaga chiqadigan qon bizga sistolik bosimni berayotganda, shuni hisobiga agar zarb hajm oshadigan bo'lsa, ya'ni chiqadigan qon hajmi oshadigan bo'lsa, demak, bizda bosim ham avtomatik ravishda oshadi. Bu barchaga tushunarli. Endi puls bosim qachon oshadi, qachon kamayadi? Bizda puls bosim quyidagi hollarda oshadi. Qarilarda oshar ekan, buni gaplashdik. Qarilarda oshishini, chunki elastik tollar o'rniga kollagen tollar egallab, tomir qattiqlashadi. Shuning hisobiga, demak, sistolik bosim oshadi va diastolik bosim kamayadi. Shu yerda bir narsa aytib ketishimiz kerak. Bu yerda sig'im kamayadi qarilarda va diastolik bosim ham kamayadi. Diastolik bosim o'zi nima? Bu sig'im. Ya'ni yurakdagi qon hisobiga emas, balki qon tomirdagi qon hisobiga bo'ladi. Endi sig'im kamayapti, ya'ni tomirdagi qon kamayapti. Natijada diastolik bosim ham kamayadi qarilarda. Ya'ni tomir qattiqlashadi, sistolik bosim oshib, demak, sig'im kamayish hisobiga diastolik bosim, demak, kamayar ekan. Endi qari odamlarda sistolik bosim oshganlik hisobiga chap qorincha qattiqlash, ya'ni gipertrofiya holatlari yuzaga keladi va bu vaqtda bizda 4-ton eshitiladi. Va bizda qorinchada qolib ketgan qon 3-tonni ham beradi. Qorinchada qolgan qon bu diastolik bosimni beradi. Diastolik bosim bu qon tomiri ichidagi qon. Demak, qorinchada qolgan qon diastolik bosimni berar ekan. Diastolik bosim bu qon tomiri ichida qolgan qon. Qorinchaga nisbatan, demak, qorinchada qolgan qon diastolik bosim beradi. Qon tomirga nisbatan esa qon tomiri ichida qolgan qon diastolik bosimni beradi. Sistolik bosim esa bu zarb hajmiga teng. Qarilarda sistolik bosim yuqori, diastolik bosim past bo'ladi. Demak, puls bosim esa baland bo'ladi shu hisobiga. Endi aortal regurgitatsiya. Aortal regurgitatsiya, demak, puls bosim oshadi. Sababi diastolik bosim ularda kamayadi, ya'ni qon tomir ichida qoladigan qonni hajmi kamayadi. Sistolik hajm esa oshgani hisobiga. Obstruktiv uyqu, demak, apnoe uyqu sindromida ham xuddi shu holat yuzaga keladi. Demak, puls bosim qaysi holatlarda kamayadi? Bu puls bosim kamayishi, stroke volume kamaydi, puls bosim ham kamayadi. Yani zarb hajmi kamaydimi? Bo'ldi. Puls bosim ham kamayadi. Zarb hajmi kamaysa, chunki sistolik hajm ham kamayadi va diastolik hajm ham kamayadi. Bu tamponada. Tamponada umuman yurak qisqara olmay qolishi yoki aortal stenozda. Ya'ni chap qorincha qisqaradi, yo'l tor, sistolik hajmi kamayib ketadi, natijada diastolik hajm ham kamayib ketib, puls bosim kamayadi. Yoki mitral stenozda. Mitral stenozda ham yo'l tor bo'ladi. Chap bo'lmacha chap qorincha yetarli qon chiqarib bera olmaydi. Shu hisobda zarb hajmi ham kamayadi.